Sizni qaytib tug'mas onangiz. Bir marta keladi dunyoga inson. Tashvish yengib sizni olmasin oson. O'zingiz uchun ham yashaysiz qachon? Sizni qaytib tug'mas axir onangiz. Xuddiki dunyoning tashvishi sizda. G'am yo'qday yuribmiz sizningcha bizda. Ketmoq bor, qaytmoq yo'q, hayot bor izda. Sizni qaytib tug'mas axir onangiz. Sal ayang yurakning zarralarini. O'rtavermang tashvish g'amning barini. Biroz jonim achib aytdim borini. Sizni qaytib tug'mas axir onangiz. Keling, o'zingiz uchun yashab ko'ringchi. Halovatga qadam tashlab ko'ringchi. Kimlarni yengmagan hayotning kuchi, sizni qaytib tug'mas axir onangiz. Boshimdan oshgan bu ishim deysanu, to'rt tomonimda tashvishim deysanu. Endi o'zim uchun yashay desangu, vaqting yetmay qolsa nima qilay?